Shunchaki Target orqali chiqqan kuryerlik xizmatlariga emas, yuklaringizni uzoq yillik tajribaga ega bo'lgan chinakam professionallarga ishonib topshiring. Bunda siz ham vaqtdan yutasiz, ham sifatli xizmatga ega bo'lasiz. Bizning Yaqin Express kompaniyamiz 4 xil tarifda yuklaringizni Xitoydan O'zbekistonga yetkazib beradi. Birinchi tarifimiz tezkor tarif. Bunda yuklaringiz charter reys orqali 2 kundan 4 kungacha bo'lgan muddatda O'zbekistonga yetib keladi. Ikkinchi tarifimiz avia reys tarifimiz. Bunda mahsulotingiz 5 kundan 7 kungacha bo'lgan muddatda O'zbekistonga yetib keladi. Faqat bu tarifimizda seriyali, batareykali, magnitli va suyuqlikli narsalar mumkin emas. Uchinchi tarifimiz avto yo'nalishimiz. Bunda mayda yuklaringiz 15 kundan 22 kungacha bo'lgan muddatda keladi, katta hajmli yuklar esa 12-18 kunda keladi. To'rtinchi tarifimiz temir yo'l tarifimiz. Bu tarifda yuklaringiz 25-30 kunda keladi, lekin eng kamida 3 kubaturali yuk qabul qilamiz. Tariflarimiz narxlari haqida to'liq ma'lumot olish uchun izohlarda 4 raqamini yozib qoldiring, biz sizga ma'lumot yuboramiz.